siz maqsad qo'ydingiz-da, maqsaddan ketib turib, to'satdan isprayt qilib olish kerak bo'lib qoldi. Ya'ni nima qildingiz-da, cho'chib bu mana yo'nalishim emas ekan. Ayniqsa IT yo'nalishga kirganlarda shunaqa chustiva bor. To есть matematikani yaxshi ko'rmaydi, ota-onasi majbur qilganligi uchun IT ga qarab, yo'nalishga qarab kirayotgan bo'ladi. Lekin IT ga kirgandan keyin 2 soat o'tirgandan keyin mana qaraydi, 2 soat emas o'zi, bir 5-6 oy sarflagandan keyin mana qaraydi. Cho'tma unga to'g'ri kelmayapti deydi. E bu normalni holat. To есть tuzatish kerakmi? Vaqtida tuzatinglar. E vaqti kelganda bu o'zgarishlar o'zgarsa, muammo bo'lmaydi.